Salom do'stlar, Kabira Academy kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan summary completion savol turiga qanday yondashish kerakligini o'rganishni boshlaymiz. Bugungi matnning nomi California's Age of Megafires deb nomlanadi. Summary completion savol turida bir qancha gaplar berilgan bo'ladi va undagi ba'zi bir so'zlar tushirib qoldirilgan bo'ladi. Aynan mana shu tushirib qoldirilgan so'zlarni matndan ma'no jihatdan, grammatik jihatdan to'g'ri keladigan so'zlarni topgan holda mana shu so'zlarni topishimiz kerak bo'ladi. Bu savollar odatda tartib bilan keladi ko'p holatlarda. Shuning uchun ham bir savolni o'qib, undagi kalit so'zlarni belgilab, grammatik jihatdan qanday so'z tushishi mumkinligi, ma'no jihatdan qanday so'z kerak bo'lishini taxmin qilgan holda matnni o'qishni boshlaymiz va kerakli kalit so'zlarni topib olgandan so'ng yoki ularni sinonimini topib olgandan so'ng javoblarni belgilashni boshlaymiz. Ayrim holatlarda bu matn ga mos kelishi mumkin bo'lgan bir qancha so'zlar ham beriladi. Aynan mana shu so'zlarni matndan aynan qaysi biri to'g'ri kelishini topib olishimiz kerak bo'ladi. Lekin bu safar variantlar berilmagan ekan. Demak, bu so'zlarni matndan qidirib topib, ularni yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, dastlab birinchi savolni o'qib olamiz va kalit so'zlarni belgilaymiz. Fighting Californian wildfires is still not an easy task because the fighters now face in more unpredictable manner in addition to the raging heat and faster speed than ever. Demak, Kaliforniyadagi olovga qarshi kurashish, ya'ni mana shu olovni to'xtatish oson ish emas, chunki hozirgi kunda o't o'chiruvchilar duch kelayotgan olovlar, mana shu olov taxmin qilib bo'lmaydigan usulda. Demak, bu yerda ravish kelyapti, in more unpredictable manner. Demak, bu yerda fe'l kelishi kerak bo'ladi. Ya'ni hozirgi kunda o't o'chiruvchilar duch kelayotgan olovlar taxmin qilib bo'lmaydigan usulda nimadir qiladi. Demak, mana bu yerda fe'l bo'ladi. Ya'ni mana shunday bo'lishdan tashqari juda ham issiq va tez bo'ladi. Mana bu so'zlarga ham e'tibor beramiz, chunki aynan mana shu so'zlar yoki bu so'zlarni sinonimi matnda berilgan bo'ladi. Agar biz mana shu kabi so'zlarga duch kelsak, demak, shu so'zlarning atrofida to'g'ri javob ham berilgan bo'ladi. Demak, matnni o'qishni boshlaymiz va aynan mana shu ma'noga to'g'ri keladigan so'zlarni matndan qidirib topamiz. There is a reason fire squads now battling more than a dozen blazes in Southern California are having such difficulty. Demak, bizda ham oson ish emas deyilganda, bu yerda ham shunday qiyinchilik, ya'ni oson emas, qiyinchilik so'zi kelmoqda. Demak, yana ham diqqat bilan o'qishda davom etamiz. Containing the flames, despite better preparedness than ever and decades of experience, fighting fires fanned by the notorious Santa Ana winds. The wildfires themselves, experts say, generally are hotter. Issiqroq deyilyapti. Bizdan ham heat, ya'ni juda ham issiq deyilgan edi. More faster, tezroq, ya'ni speed, tezligi kuchli deyilgan edi. Demak, yana ham diqqat bilan o'qiymiz, chunki bizda berilgan so'zlarga mos keladigan so'zlarni uchratishni boshlayapmiz. Oson emas deyilganiga difficulty so'zi kelmoqda. Raging heat, o'ta issiq so'ziga issiqroq so'zi kelmoqda. Speed, tezlik so'ziga move faster so'zi kelmoqda. Demak, yana ham diqqat bilan o'qiymiz. And spread more erratically than in the past. Oldingidan ko'ra beqaror tarqaladi deyilyapti. Erratically so'zi beqaror, tartibsiz, o'zgargan holda so'zi kelyapti.
taskvandayam bu ko'p, juda ham ko'p uchraydi. Masalan, fluctuate so'zi barqaror o'sib borish yoki tushib borish ma'nosini bildiradi. Barqaror, uzr so'rayman, beqaror. Bu yerda ham mana shu erratically so'zi kelyapti. Ya'ni bu unpredictable manner, in unpredictable manner so'ziga to'g'ri keladi. Demak, bu yerda beqaror tarzda tarqaladi so'zi kelmoqda. Bizga ham fe'l kerak edi. Ya'ni demak, birinchi savolga to'g'ri javob spread so'zi bo'ladi. Hozirgi kunda o't o'chiruvchilar duch kelayotgan olov taxmin qilib bo'lmaydigan usulda tarqaladi so'zi bo'ladi. Demak, mana bu yerga spread so'zi yoziladi. Demak, bu yerda raging heat so'ziga matnda hot, hotter, issiqroq so'zi keldi. Faster speed, faster so'zini o'zi keldi. Not an easy task so'ziga difficulty so'zi kelmoqda. In more unpredictable manner so'ziga more erratically so'zi kelmoqda. Demak, bu yerda spread so'zi birinchi savolga to'g'ri javob bo'ladi. Ikkinchi savolni o'qiymiz. Mega fires as they are called are often bigger than average forest fire. Bunday savol turida grammatikani ham yaxshi bilish juda ham qo'l keladi. Chunki grammatik jihatdan qanday so'z keladi, ma'no jihatdan qanday so'z kelishini taxmin qilib olsak, javobni topish yana ham osonlashadi. Mega fire'lar, ya'ni juda ham katta olov ko'p holatlarda o'rtacha o'rmondagi olovdan kattaroq. Demak, bu yerda ravish ham kelishi mumkin. Masalan, ancha kattaroq bo'lib ravish ham kelishi mumkin yoki 2 marta kattaroq, 3 marta kattaroq bo'lib son ham kelishi mumkin bo'ladi. Bir narsani aytishni unutibman. Mana bu yerda no more than two words. İkita, ko'pi bilan ikkita so'z yozishimiz mumkin. Birinchi o'rinda mana shu so'zga qarab iloji bo'lsa mana shu ikki so'zni belgilab qo'yishni tavsiya qilaman. Chunki o'zim ham har doim test ishlayotganda birinchi mana shu narsaga e'tibor berib, kerakli sonni belgilab qo'yaman. Chunki ikkitadan ko'proq son yoki so'z yozib yuborsak, javobimiz xato bo'ladi. Shuning uchun ham bitta yoki ko'pi bilan ikkita so'z yozishimiz kerak bo'ladi. Ba'zi bir o'quvchilar ikkita so'zni ko'rib, demak, har biriga ikkita so'z yozishim kerak deb o'ylaydi. Lekin bu xato. Bitta so'z ham yozish mumkin, ikkita ham yozish mumkin, faqat ikkitadan oshmasligi kerak. Demak, o'qishda davom etamiz. Demak, bu yerda o'rtacha o'rmondagi olovdan qancha kattaligini topishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda mega fire haqida ma'lumot berilyapti. Mega fires, also called siege fires, are the increasingly frequent blazes that burn 500,000 acres or more, 10 times the size of the average forest fire of 20 years ago. Demak, bu yerda juda ham katta olovlar siege fires deb atalar ekan. Adashmasam, siege so'zi qurshab olish, o'rab olish ma'nosini bildiradi. Aynan mana shu olovlar juda ham katta maydonlarni o'rab olganligi uchun adashmasam mana shunday deb ataladi. Bular juda ham tez-tez sodir bo'ladi va 500 ming akr yerni yondirib yuboradi va bular 20 yil oldingi o'rtacha o'rmondagi olovnidan 10 marta ko'proq deyapti. Ya'ni mana shu olovda 10 martasiga teng keladi deyilyapti. Demak, o'rmondagi olovdan 10 marta ko'proq, kattaroq ekan. Bizdan ham aynan mana shu o'rmondagi olovdan, o'rtacha olovdan qancha kattaligi so'ralgan edi. Demak, 10 times, 10 marta kattaroq javobi to'g'ri bo'ladi. 10 times deb yoziladi mana bu yerga. The reasons for this include below the average and extended due to climate change. Bunga sabablar
O'rtachadan pastroq bo'lgan nimadir? Demak, o'rtachadan pastroq bo'lgan nimanidir o'z ichiga olar ekan? Demak, bu yerda katta ehtimol bilan ot keladi, noun keladi. Ya'ni o'rtachadan kamroq, pastroq bo'lgan nimadir va iqlimdagi o'zgarish tufayli uzaygan, ya'ni extended degani uzaygan, cho'zilgan, uzoq ma'nosini bildiradi. Demak, iqlimda o'zgarish bo'lganligi uchun nimadir uzaygan. Demak, bu yerda ham katta ehtimol bilan noun kelishi kerak ekan. Demak, sabablarni o'qishni boshlaymiz. Avvalambor sabablarni topib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu yerda explanation tushuntirilyapti. Odatda tushuntirilganda sabablar tushuntiriladi. Demak, mana shu yerdan boshlab o'qiymiz. The short-term explanation is that the region which usually has dry summers has had 9 inches less rainfall than normal this year. Demak, odatdagidan ko'ra 9 inch kamroq bo'lgan, ozroq bo'lgan yomg'ir darajasi ekan, ya'ni yillik yog'ingarchilik kamroq ekan odatdagi yog'ingarchilikdan ko'ra kamroq ekan. Bizdan ham o'rtacha nimadir? O'rtachasidan pastroq, odatdagidan pastroq deyilyapti. Demak, bu yerga rainfall so'zi yoziladi, chunki rainfall yog'ingarchilik o'tgan yilgidan ko'ra 9 inch kamroq, ozroq, odatdagidan ozroq deyilyapti. Demak, odatdagidan ozroq bo'lgan narsa bu rainfall yog'ingarchilik edi. Uchinchi savolga to'g'ri javob rainfall bo'ladi. Demak, extended so'ziga uzaytirilgan, cho'zilgan, uzoq so'ziga ham sinonim topishimiz kerak va aynan mana shu so'zni topib olsak, undan keyingi so'z katta ehtimol bilan to'g'ri javob bo'ladi. Longer fire seasons deyilyapti mana bu yerda. Longer term climate change across the west is leading to hotter days on average and longer fire seasons deyiladi. Demak, mana bu yerda iqlimda o'zgarish bo'lganligi uchun ham olov mavsumi uzoqroq deyilyapti. Demak, ma'noga ham e'tibor berishimiz kerak, chunki mana bu yerda longer term so'zi ham kelmoqda, lekin bu ma'no jihatdan umuman tushmaydi. Bizda aynan iqlimda o'zgarish bo'lganligi uchun nima uzaygan deyilyapti. Iqlimda o'zgarish bo'lganligi uchun kunlar juda ham issiqroq bo'lyapti va mana shu olov mavsumi, ya'ni olovlar tez-tez sodir bo'ladigan mavsum ham cho'zilib ketyapti, uzoqroq bo'lyapti deyilyapti. Demak, uzoqroq bo'layotgan narsa fire seasons ekan. Longer so'ziga extended so'zi sinonim bo'lyapti. Fire seasons so'zi to'g'ri javob bo'ladi. Demak, 4-chi savolga javob fire seasons. Extended so'ziga longer so'zi to'g'ri kelyapti. According to experts, the government policy has also contributed to this by accidentally making the underbrush the for megafires. Demak, ekspertlarning fikriga ko'ra, davlatning siyosati ham mana shu olovlarda juda ham ko'p tez bo'layotganligiga o'zi bilmagan holda hissasini qo'shibdi qaysidir siyosati va mana shu underbrush, adashmasam bu underbrush turli xil buta o'simliklarga nisbatan aytiladi. Mana shu o'simliklar megafires, katta-katta olov uchun nimadir bo'lyapti ekan. Demak, mana bu yerda za artikli turibdi. Demak, bu yerda noun ot keladi. Demak, davlatda siyosati qanday siyosat o'tkazganligini topishimiz kerak. Mana bu yerda policy so'zi kelmoqda. Demak, siyosat so'zi kelyapti. O'qishni davom ettiramiz. The trend to more super hot fires, experts say, has been driven by a century-long policy of the US Forest Service to stop wildfires as quickly as possible. The unintentional consequence was to hold the natural eradication of underbrush now the primary fuel
Fuel for Mega Fires. Demak, asırlar davomida bir siyosatni yuritgan va bu narsa butalarni o'z-o'zidan tabiiy ravishda yo'q bo'lib ketishini to'xtatishga harakat qilgan, lekin aynan mana shu siyosatni unintentional, ya'ni maqsad qilinmagan oqibatda, ya'ni accidental oqibatda shu bo'lganki, xuddi mana shu narsa katta-katta olovlar uchun asosiy avj oldiruvchi omil bo'lyapti, deyilyapti. Fuel so'zi yoqilg'i ma'nosini bildiradi. Bundan tashqari, biror narsani avj oldiruvchi sabab ma'nosini ham bildiradi. Demak, bu yerda adashmasam, aynan mana shu butalar juda ham ko'p yonganligi uchun ham olovlarni juda ham kattalashib ketishiga sabab bo'lyapti. Aynan mana shu narsa mega fire katta olov uchun fuel yoqilg'i vazifasini yoki avj oldiruvchi omil vazifasini bajaryapti ekan. Demak, mana bu yerda the fuel for mega fire so'zi to'g'ri javob bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Bugungi darsning asosiy ma'nosi shuki, bu savol turi gap filling savollariga ham o'xshab ketadi va kalit so'zlarni belgilab olib, aynan mana shu so'zlarni matndan topib, to'g'ri javoblarni belgilashimiz kerak bo'ladi, lekin faqatgina kalit so'zlarga ham tayanib qolmasligimiz kerak, chunki ko'p holatlarda testlar umumiy ma'noni tushunishni talab qiladi, lekin ko'plab sinonimlarni bilish shu javoblarni topishni anchagina osonlashtiradi. Shuning uchun ham so'z boyligingizni doimiy oshirib borishni tavsiya qilaman. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Videoga bo'lgan fikrlaringni, izohlaringni kommentariyada kutib qolaman. Xayr, sog' bo'ling.